Dadam tashlab ketganlar. Kasal qiz kerak emas deb. Iltimos, menga yordam beringlar. Iltimos qilaman. Amakijonlar. Xolalar, akalar, amalar, iltimos, menga yordam beringlar. Yashagim kelyapti bu dunyoda. Iltimos, sog'ayib ketishni xohlayman. Ko'chalarga chiqib dugonalarim bilan o'ynagim keladi. 12 marta operatsiya bo'lganman. 6 martasi qoldi. Allohni oldiga borsam, sizlarni yaxshi inson deb aytaman. Sizlarni yordam berganlaringni umuman unutmayman. Sizlarga ham yordam beraman. Katta bo'lsam, men ham sizlarga yordam beraman. Iltimos, sizlarni. Ayam bitta o'zlari menga qarab qiynalib ketdilar. Pulim yetmayapti. Hozir operatsiyamga yegani ham hech narsamiz qolmadi. Iltimos, uyimiz yo'q. Bizani uyimiz yo'q. Kvartirada yashaymiz. Oldimga kelib ko'rsalaringiz, sharoitimni bilasizlar.